Do'stlar, mana yangilik, yangilikni zo'ri. Hozir yangilik qildim. Bu men uchun yangilik, sizlar uchun ham bir yangilik hisoblanadi. Hozir ko'rsataman, mana ajablanmaysizlar. Har doim tarozi ko'rsatardim, mana yangilik. Tarozida emas mana. Yuklanadigan jarayonni ham ko'rsatyapman mana. Nima dedilar? Yangilikni zo'ri bo'ptimi? Mana shamol bo'lishiga qaramasdan mana yomg'ir yog'aman deb turibdi. O'shanda ham video qilyapman-da mana, olib chiqilyapti. Rosa gapirdilar, tarozi, tarozni, nuqul tarozini ko'rsatasan deb. Mana tarozi emas, mana yuklanadigan jarayoni mana Otabek akam, Tavakkal akam va boshlig'imiz. Mana Rapqonga yo'l olyapmiz. Havo inigan, yomg'ir yog'ishdan oldin tez yetib, tez tushirib olsak, marra bizniki. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi bugun hozir oxirgi reysimda tarozini ko'rsatmayman. Gapirib yubordilar tarozi deb. Nima deysiz aka? To'ppa to'g'rimi? Yangilikni zo'ri bo'ldi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yomg'ir yog'yapti, tepalikka chiqamiz endi. Omon bo'linglar.